Ramazon oyu için sof savdoda juda ham katta skidka. Endi skidka nimaga degan insonlar uchun hozir tushuntirib o'taman. Minoxidil mahsulotlari 5, 10, 15, 16%gacha bor, rezultat juda ham zo'r bo'lyapti. Semirtirish uchun samyuvanlar va jenshin mahsulotlarigacha bor. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin, tabiiy mahsulotlar. Meda qurtidan 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, Bendax mahsulotlari Misrda ishlab chiqarilgan rezultat juda ham zo'r bo'lyapti. Bir kursini olib xarid qilasiz, 40 kunda meda qurtini 100% to'kib beradi. Prostatadan, pochka shamollashlardan xalos bo'lmoqchi bo'lgan insonlar uchun Arabiski Med kompaniyasi ishlab chiqarilgan rezultat buni ham zo'r bo'lyapti. Alhadiya mahsulotlari Qozog'istonniki, rezultati chotki, original Alhadiya. Amega mahsulotlari bor, rezultati juda ham zo'r ko'zga. Ozdirish mahsulotlari, ozdirish 7 kg'dan 25 kg'gacha ozdirib beradi. Sport pitaniyalari, protein, gener, aminokislotalar, bularning barchasi skidkaga tushgan. Dastavkalarimiz besplatni. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlaridagi do'konlarimizga tashrif buyuring, skidkalarimizga ega bo'ling va addushi podarkamizga ega bo'ling. Salomat bo'ling. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ar-Rob ismi Alloh taolaning ismul azami deganligi haqida rivoyat bor. Ismul azam mana shu 99 ta ismining ichidagi eng buyuk ismi. Buni aynan mana bunisi aniq deb biroq ayta olmaydi. Ana şu ulug isimler, İsmul Azam, Ar-Rob ekanligi haqida rivoyatlar bor. Yana Al-Hayyul Qayyum ismi ham Alloh taolaning İsmul Azami degan rivoyatlar bor. Yana bundan tashqari bir ma'qul ijtihodlar ham borki, ularda aytiladi, seni holatinga bog'liq bo'lgan Alloh taolaning ismi İsmul Azam bo'ladi. Ya'ni kasal uchun eng kasal uchun İsmul Azam Ash-Shafiya, shifo berguvchi degan ismi bo'ladi. Faqir uchun Alloh taolaning ismul azami al-mughni, ya'ni behojat qiluvchi, boy badavlat qiluvchi degani bo'ladi. Mazlum uchun Alloh taolaning ismul azami al-adil, odil. Maqhur, mag'lub inson uchun Allohning ismul azami bu an-nasir, yordam beruvchi. Demak, kishini holati qanday turgan bo'lsa, shu holatiga munosib bo'lgan ism shu kishi uchun nima ekan? Ismul azam bo'lar ekan. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi. La uqsimu bihadha al-balad wa anta hillun bihadha al-balad wa walidin wa ma walad. Ey Muhammad aleyhisselam, mana shu shaharga, ya'ni Makkaga. Holbuki siz ham mana shu shaharda yashaysiz, hamda ota va undan bo'lgan bolalarga qasam yod qilurman. Alloh taolo Makka mukarramaga qasam ichyapti va ota va undan bo'lgan narsalarga, bolalarga. Ota bolaning o'rtasidagi munosabati. Otani o'zini farzandiga bo'lgan mehri birodarlar beqiyos bo'ladi. Kishini saodati farzandining saodatiga bog'liq bo'ladi. Xotirjamligi farzandlarining xotirjamligiga bog'liq bo'ladi. Kishi farzandi o'zidan o'zib ketishini xohlaydi. Ilmda, hunarda, xulqda, kasbi hunarda. Aytganman-ku, eng yaqin oshnangiz sizni bir sport musobaqasida yutib olsa, eng yaqin og'aningiz baribir alam qilib qolasiz, ammo bolangiz yutib olsa maza qilasiz. Bolasi bilan sport o'ynab yutkizib qo'yganlar bormi ichingizda? Otasini o'g'lida deb yutkizib turib maza qiladi, chunki u sizni bolangiz. Demak, kishining saodati farzandining saodatiga to'g'ridan-to'g'ri bog'liq bo'ladi. Shuning uchun eng mehribon odam ota desak, farzandiga nisbatan shunday mehrli bo'ladi. Katta bir muassasani tasavvur qilaylik, bir ish o'rni bo'shadi. Shu muassasani rahbari shu o'ringa bir ishchini oladi sinov muddati bilan. Bir oymi, ikki oymi ishlaydi-da. Sinov muddati tugagandan keyin uni yo'l qo'ygan xatolarini ro'yxatda sanab chiqadi. Agar ko'payib ketgan bo'lsa, ishdan bo'shatadi, uni ishga olmay qo'yaradi. Endi shu rahbar, shu tashkilotda rahbari shu o'ringa o'zini o'g'lini olmoqchi bo'lsa nima qiladi? Unga ham shu sinov muddatini beradi. Muddat tugagandan keyin uni ham sinov xatolarini sanab chiqadi, lekin maqsad haydash emas. Ana shu xatolarni o'rtaga qo'yib turib ma'lumot qiladi, koyida urishadi. Nima uchun? Ta'lim olishligi uchun. Shu ishlarni qilma deb uni o'rgatishlik uchun shu ishga uni bo'yat ekandek imtihonga soladi. Hayda borishiga uchun emas. Alloh taolaning Ar-Rob tarbiyalovchi, murabbiy, tarbiyat kunanda ismi. Buni tushunishligimiz uchun otani farzandlarga qilayotgan muomalasiga bir qarashimiz kerak, shunda tushunishimiz oson bo'ladi. Ota o'zini oilasi uchun uy barpo qiladi. Uy uchun kerak bo'lgan barcha jihozlarni muhayyo qiladi.
farzandi betob bo'lsa tabibga yuguradi. Biror ehtiyoji bo'ladigan bo'lsa uni ro'yobga chiqarishga intiladi. Xato qilsa nasihat qiladi, bilmaganini o'rgatadi. Xatoni takrorlaversa jazolaydi. Mana shu jazolayotgan paytda yomon ko'rib jazolayotgan bo'ladimi? Yo'q, modomiki murabbiyimi farzandiga o'shib bergan jazosi ham yaxshi ko'rganligi uchun bo'ladi. Toki shu xatosini nima qilmasin? Takrorlamasin. Demak, arrob kalimasini soddaroq qilib tushunmoqchi bo'ladigan bo'lsak, mehribon, ilmli, shafqatli otani o'zini farzandiga qiladigan muomlasiga qaraymiz. Alloh taolo o'zining oyatlari bilan siz bilan bizni tarbiya qiladi. Shuning uchun biz uchun eng yaqin ism birodarlar arrob, tarbiyalovchi, murabbiy, tarbiyatgonanda ismi. Chunki har kuni Alloh taolo siz bilan bizni tarbiya qiladi. Mana Qur'onda Alloh taolo mana shu ismi haqida aytadi, astagfirullah. Salamun qawlan mir robbir rohim. Ularga mehribon parvardigori tomonidan salom aytilur. Ya'ni mehribon, tarbiya qiluvchi parvardigor. Baldatun toyyibatun va robbun g'ofur. Pokiza shahar va mag'firat qiluvchi parvardigor. Tarbiyat ko'nanda Rob. Alloh taolo siz bilan bizni tarbiya qiladi. Aqlimizni, jasadimizni, nafslarimizni. Alloh taolo tarbiyasini agar bizi ustimizdan bir lahzaga olib qo'yadigan bo'lsa, biz halok bo'lib ketamiz. Men ko'p aytaman-ku, o'sha bir oshamni oshda oldingizda yutdingiz. Ba'zida bir dona guruch o'tib ketib qoladi, qirib tortganda. Qadan tushadi? Adavizingiz. Ya'ni Alloh taolo mana shu joyda boyagi ma'daga klapningizni tarbiya qilib turadi, o'zi idora qilib turib, boshqarib turadi, adashmaydi. Tonnalab guruch yeysiz umringiz davomida. Ammo nima bo'lmaydi? Qoqib ketmaysiz, adashib ketmaysiz. Suv ichib, o'sha boyatgandek o'tib ketib qoladi. Nima bo'ladi? Adavizingiz. Arrob. Bu ismning nozik ma'nosi Alloh taolo Parvardigorimiz barcha narsaga o'zini xilqatini, shaklini ato etdi va uni to'g'ri yo'lga solib qo'ydi. Mana Fir'avnning huzuriga Musa alayhissalom kirganida Fir'avn so'radi. Qola faman robbukuma ya Musa. Ey Musa, sizlarda robbinglar kim? Harun va Musa alayhissalom ikkalasi kirganida sizlarda ikkovlaringiz robbinglar kim dedi. Shunda Musa alayhissalom robbisini tanishtirdi. Qola Rabbuna allazi a'ta kulla shay'in xalqahu thumma hada. Musa aytdi. Parvardigorimiz, ya'ni bizni Robbimiz barcha narsaga o'z xilqatini, shaklini ato etib, so'ngra uni to'g'rilab yo'lga solib qo'ygan zotdir. Shaklini berdi va to'g'ri yo'liga solib qo'ydi. Munosib shaklni berdi, munosib suratni berdi, munosib his qilish organlarini berdi, munosib xususiyatlarni berdi. Bir hayvonda bor xususiyat ikkinchisida yo'q. Chunki birinchisiga kerak bo'lgan bu xususiyat ikkinchisiga kerak emasda. Suvda yashaydigan jonivorlar bor. Uni xususiyatlari quruqda yashaydiganga to'g'ri kelmaydi. Hayvonlarda shunday bir xususiyatlar bor, insonga to'g'ri kelmaydi bu narsa. Mana ana shu Alloh taolaning mahluqotlaridan bitta eng haqir pashani ko'rib chiqamiz. Ayrim misollarda aytamiz. Mana kichkinagina mitti jussasi bor. Alloh taolo bunga shunday bir xususiyatlarni joylab qo'yganki, Parvardigor. Birinchisi, u unda haroratni his qilishlik degan narsa bor. Qarang, kichkinagina mana shu boshida 100 dona ko'zi bor. Tasavvur qiling, odamda boshida 100 ta ko'z olsa, chashga joy qoladimi? 100 ta ko'zi bor. Yana 48 ta tishi bor. Yuragi nechta? Bitta emas. Har bitta qanotiga bittadan yurak. Ya'ni mana shu kichkinagina mitti jussasiga Alloh taolo shuncha narsani maqib qo'ydi, sig'dirib qo'ydi. Birodarlar, haliga kichkina manday jihoz ovoz yozishini o'ylab ko'rib turib, mana shu ovoz yozar ekan qara, qoyil qolish kerak deysizda, bir odamni aqliga qoyil qolasiz. Ozgina shu tirnoqdek narsa, fleshkani oling mana, kichkina fleshkani. Shunga shuncha narsa sig'adi-ya deysiz. Bu odam bolasi aqli bilan o'ylab topgan narsa shunchalik qoyil qoldiryapti. Siz pashani tasavvur qiling, birodarlar. Pashani og'zi nimaga tegsa shuni eritar ekan, suyuqlikka aylantirib tashlaydi bu narsa. Pasha birodarlar narsalarni rangi, hajmi, shakli bilan ko'rmaydi. Harorati bilan ko'radi. Radar deb qo'yilar. Shuning uchun Alloh taolo unga mana shu haroratni his qilishlik xususiyatini berdi. Mehribon Parvardigor.
İkincisi, keyingisi qon navini ajratadi paşa. Bitta xonada ikkita kök yotadi, bittasini paşa chaqmagan joyi qolmaydi badanida, ikkinchisiga paşa tegmagan. Demek paşa çakıştan oval, onu kanını soruştan oval, o kanını nima qiladi? Tahlil qiladi. Diagnoz qiladi, analiz qiladi. Doğru kese içadi, doğru kemesi içmeydi. Yok bu gençler, oylab körgenmiz mi şu kişkine? Biz karşımız getirdikken paşanı, cüssası şunca bir mucizeler borligini. Aytdi ki o, parvardigorimiz barcha narsaga öz xilqatini, şeklini ato etip, so'ngra doğru yolga yollab qo'ygan zotdir. Bu paşada şunca bir mucize turibdi. Yana bitta xususiyati anesteziya deydimi, nima deydi? Doktorlar bo'lsa to'lab qo'yinglar. Anesteziolog deydi. Qonni yorib appendisitni chiqarishdan avval tomirdan qo'yadi haliga narkozini, hidatadi, og'riqni his qilmaydigan qilib qo'yadi. Keyin qonni yoradi. Pashada shu xususiyat bor ekan birodarlar. Chaqadigan joyini avval shu yerda og'riqni sezmaydigan qilib turib, keyin chaqar ekan. Chaqib ketdi. Haliga suyuqligini ta'siri yo'qolgandan keyin qichishni boshladi, paşa bordi uraverasiz. Paşa tushib ketib bo'lgan allaqachon. Birodarlar, mana shu kichkina mitti paşaga Alloh taolo munosib shaklni, munosib xususiyatni berdi va o'zini yo'liga yo'llab qo'ydi. Parvardigorimiz barcha narsaga o'z xilqatini, shaklini ato etib, so'ngra uni to'g'ri yo'lga solib qo'ygan zotdir. Laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim. Dar haqiqat biz insonni eng go'zal suratda yaratdik. Endi insonni qo'yavering endi. Agar insonda jasadidagi bor bo'lgan Alloh taoloning mo'jizalari, Alloh taolo insonga bergan, jasadiga bergan xususiyatlarni sanasak, birodarlar, ancha vaqt ketadi. O'shunda ham oxirigacha yetkaza olmaymiz sana. Alloh taoloning buyukligini birodarlar, mana shu homilani yaralishida ko'ramiz. Mana homila paydo bo'ldi, o'zi mo'jiza u. Tug'ildi. Mana biz atrofimizdagi birodarlar narsalarni yuzaki sathiy bilamiz xolos. Agar chuqurroq qarab, mana shu narsalarga chuqurroq fikr qilib ko'radigan bo'lsak, biz Robbimiz nimalarni ato etganligini ko'rib, qalbimiz Alloh taologa shukr keltirish bilan erib ketishligi kerak. Allohga hamd aytishimiz kerak bo'ladi. Onasini sutida yosh bola uchun temir moddasi yo'q. 2 yasharga yetmasdan turib ovqat yeya olmaydi. To 2ga kirib ovqatlarni mustaqil yeb, shu yegan ovqatidan temir moddasini o'ziga jamlagunicha onaning sutida temir moddasi yo'q dedik. Mana shu chaqaloqning o'tiga Alloh taolo 2 yilga yetadigan temir moddasini joylab qo'ygan bo'ladi. Aytayapman-ku, innama yashallohu min ibadihi al-ulama. Allohdan olim bandalar ko'proq qo'rqadi. Ya'ni olim kim? Allohning azamatini ko'rgan, Allohning azamatini haqida tafakkur qilgan, tushungan odam. Bo'lmasam qarab qo'yib pashada o'tib ketaverasiz-da. Tug'ildi bola. Onasini ko'hragini yemadi. Solishiga yemadi. Kim berdi bu ilhomni? Hali ko'zi ochilgani yo'q, hali aql idrok hech narsa yo'q. Shu xususiyatni kim berdi? Alloh taolo. Demak, birodarlar, Parvardigorimiz barcha narsaga o'zini xilqatini, shaklini berdi va uni to'g'ri yo'lga yo'llab qo'ydi. Parvardigorimiz azza va jalla. Robbisini mana shunday bir nozik oyatlarni tushungan odam uni ulug'lashidan boshqa chorasi qolmaydi. Mana osmonlar va yer haqida tafakkur qilish Alloh taologa siz bilan biz yetkazadigan eng yaqin yo'l. Mana hozir pashani gapirdik. Mana endi kitni gapiramiz. 150 tonna. 50 tonna yog'. 50 tonna suyak. 50 tonna go'sht. Shu kit o'zini bolasini kunda 3 marta emizar ekan, har emizganda 300 litrdan sut berar ekan. Bir kunda 1 tonna, salkam 1 tonna sut ishlab chiqaradi. Pashani o'ziga yarasha xususiyatlarini berdi, kitga o'ziga yarasha. Demak, birodarlar, shu pashadan boshlab kitgacha bo'lgan mahluqotlar haqida ozgina fikr qilib ko'raylik-da. Haqiqatan Parvardigorimiz har bitta narsaga o'zini xilqatini ato qildi va uni to'g'ri yo'lga nima qildi? Yo'llab qo'ydi. Qala robbuna a'ta kulla shay'in xalqahu thumma hada. Parvardigorimiz barcha narsaga o'z xilqatini, shaklini ato etib, so'ngra uni to'g'ri yo'lga solib qo'ygan zotdir. Ar-Robb, Parvardigor.
tarbiyat günündür. Mana her günü biz elhamdülillahi rabbil alamin deymiz. Olamlarning tarbiyat günündesi, olamlarni tarbiya qiluvchi Allohga hamdu sano bo'lsin. Necha marta qataramiz bir kunda Robbil alamin, Rob so'zini, ismini. Va boshqa hech qaysi ismini bunchalar takrorlamaymiz, e'tibor beringlar-da. To'g'rimi? Komil, olim, rahim shafqatli ota bolalarini doim nazorat qiladi. Qayerga ketdi, qachon keldi, kim bilan yuribdi, do'stlari kim, nimalar bilan mashg'ul. Mana shu mutoba, kuzatuv xususida Robbimiz nima deydi azza va jalla. Astaydu billah. Afaman huwa qoimun ala kulli nafsin bima kasabat. Axir u Alloh har bir jonning qilgan amali ustida kuzatib turguvchi zot emasmi? Ya'ni bu so'roq gap o'zi asli darajaga ma'nosi, darajaga gap ma'nosida. Men kuzatib turaman har bitta nafsini deyapti. Bemor tabibni oldiga borar ekan, shu banisasiga yotar ekan, tabib uni ko'radida, qon bosimini tekshiradi, temperaturasini tekshiradi, saharini tekshiradi, shunga qarab tavsiya beradi. Va nazorat qilib turadi. Agar hamma narsa tabib aytganidek bo'lsa, natija ijobiy bo'ladi. Agar tabibni ko'rsatmasiga teskari ish qilsa, natija salbiy bo'lgandan keyin bu mehribon tabib nima qiladi? Operatsiya yotkizadi endi. Ha. Endi qarang, qonnini yorayotganda unga yaxshilik qilyaptimi, yomonlik qilyaptimi tabib? Allohu xoliqu kulli shay. Alloh barcha narsaning yaratuvchisidir. Va huwa ala kulli shay'in vakil. Va u barcha narsaning ustida vakil, homiydir. Rob azza va jalla, tarbiya qiluvchi, murabbiy, tarbiyat kunanda. Ibrohim alayhissalom mana Namrud bilan turar ekan, o'zini qavmini da'vat qilar ekan shunday dedi. Astaydu billah. Qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum va aba'ukumul aqdamun fa innahum adu'un li illa robbal alamin. Illa robbal alamin. Ibrohim aytdi. Sizlar o'zingiz ham qadim-qadim ota-bobolaringiz ham ibodat qilguvchi bo'lgan butlaringiz haqida hech o'ylab ko'rdinglarmi? Shak shubhasiz ular men uchun dushmandir. Faqat Robbil alamin dushman emas. Qarang, allazi xalaqani fa huwa yahdin. Endi Robbisini Ibrohim alayhissalom tanishtiryapti. U meni yaratgandir. Bas o'zi meni hidoyat qilur. Uning o'zigina meni to'ydirur va qondirur. Kasal bo'lgan vaqtimda uning o'zi menga shifo berur. U meni o'ldirur, so'ngra qiyomat kunida qayta tiriltirur. Ya'ni meni tarbiya qiladi. Hidoyat qiladigan ham o'zi, qornimni to'yg'izadigan ham o'zi. Kasal bo'lsam, shifo beradigan ham o'zi. Qarang-da. Fa idza maridtu fa huwa yashfin. Agar kasal bo'lib qolsam, shifo beradi, deyapti. Ya'ni o'ldirib tiriltiradi, deyapti. O'lishlik mening ishim emas. Alloh o'ldiradi, ammo kasal qiladi, demayapti. Allah kasal qilmaydi birodarlar. Banda Allah chizgan manhajdan chiqib ketgandan keyin banda kasal bo'lishlik sababini qiladi, Allah kasal yaratib beradi. O'zim kasal bo'lsam, deyapti. Shunda nima qiladi meni? Endi Allah bergan dardda deb qo'yadi. Allah dard berar ekanmi? Berar ekan, qachon? Qachon berar ekan dard? O'zimiz so'rab olganimizda. Shuning uchun Alloh taolo bergan shu dardi mehribonligi. Musulmon kishi aqidasini yaxshi bilishligi kerak. Ana shu aqidasini yaxshi bilishligi uchun Alloh taoloning go'zal ismlarini, Asmoli husnoni o'rganib chiqishligi kerak. Payg'ambarimiz aytdilar-ku, Alloh taoloning 99 ta, bir kam 100 ta ismi bor. Kim uni sanab, o'rganib yod olsa, albatta jannatga kiradi. Alloh taoloning ismlari siz bilan bizga yaqin birodarlar. Eng yaqini Ar-Robb, Parvardigor ismi. Kasal uchun eng yaqin ismi Ash-Shafi, shifo beruvchi. Faqir uchun eng yaqin ismi Al-Mughni, behojat qiluvchi, boy badolat qiluvchi. Mazlum uchun Alloh taolaning eng yaqin ismi Al-Adil. Demak, sizni holatingizga qaysi narsa munosib? Alloh taolaning qaysi ismi sizga to'g'ri kelyapti? Mana shu ism sizga eng yaqin va mana shu ism siz uchun Ismul Azam bo'ladi. Asmaul Husnoni o'rganishlik musulmon kishining aqidasining muhim qismi hisoblanadi.
Ar-Rob, Parvardigor, tarbiyat günanda. Bu isim haqida gapiradigan bo'lsak, bir mavzuni tashab o'tib ketishga haqqimiz yo'q. Bu musibatlar mavzusi. Musibatlar. Rob ismini o'rganarkanmiz, musibatni ham qo'shib o'tishligimiz kerak shu yerda. Alloh taolo bandalariga musibatlarni yuborib turadi, sinovlarni yuborib turadi tavba qilishlari uchun. Taba alayhim liyatubu. Tavba qilishlari uchun ularga tavba yo'lini ochdi. Mana hozir ommaviy axborot vositalarining imkoniyati juda keng bo'lib ketgan. Avval bitta telekompaniya bo'lsa, bir mamlakatda boring bir 5 ta telekompaniya bo'lardi. Shu har bitta telekompaniyani boringki bir 10 tadan kamerasi bor edi. Demek 5 ta telekompaniyani 10 tadan kamerasi olsa bütün davlatda 50 ta kamera bo'lardi. Hozir nechta kamera bor? Odamlarning qo'lida cho'ntagida 2 tadan kamera bor. Ya'ni sodir bo'lgan voqeani bir pasta syomka qiladi, vlogit nada deydi, shart qo'yib qo'yadi. A, shu musibat oldi, bilasizlarmi? Musibat oldi. Uxlayotgan joyini olib qo'yib qo'yapti. Olish kerak bo'lmagan joyini olib qo'yib qo'yapti. Akalar, sizlar suratga olib bir yerga qo'yapsizlar, videoga olib qo'yapsizlar, shu kishini roziligi bo'lmasa harom ish qilyapsizlar. Haqqingiz yo'q, haqqi yo'q sizdan so'ramas. Sizlar nima qilyapsizlar? Uxlayotgan joyda olib turib qo'yib yuboryapsizlar. To'g'ri aytayapmanmi? Hozirgi kunda biror bir hodisa voqea bo'lsa, bir pasta bütün dünyaya tarqab ketyapti. Dünya bir kichkina qishloq emas, bir mahallaga o'xshab qoldimi-da? Bu iş bo bo'lgandan keyin hamma tahlil qiladi. Nima uchun bunday bo'ldi? Amanday bo'ldi. Fikrlar bildiriladi. Fikrlar bildiriladi. Unday bo'lsa bunday bo'lardi, bunday qilsa bunday. Wa asbagha alaykum ni'amahu zohiratan va batina. Va sizlarga barcha zohiriy va botiniy ne'matlar komil qilib berdi. Ne'matlar bor birodarlar ustimizda. Zohir ko'rinib turganlari bor, ne'matlar bor botin ko'rinmaydi. Zohiriy ne'matlarni birod mindaydi. Bo'lib sodir bo'lgan bir voqeani tushunish, anglash qiyin emas, ammo nima uchun shunaqa bo'lganligini bilishlik qiyin. Qaytaraymi? Sodir bo'lgan voqea hodisani tushunish, anglash, xabardor bo'lishlik qiyin emas. Xabarni bir pasda yetkazishyapti bizga. Ammo nimaga shunaqa bo'lganligini bilishlik qiyin. Agar nimaga shunaqa bo'lganligini bilsangiz, shu yomon voqeani takrorlanmasligiga siz nima qilasiz, sababini qilasiz. Mufassillar aytishadi, ko'rinib turgan ne'matlar bu sog'lik, moli davlat, farzandlar, boshpana. Shunarlik. Endi ko'rinmay turgan ne'matlar esa-chi? Botiniy ne'matlar-chi? Botiniy ne'matlar bu musibatlar. Musibat ne'mat deyilyapti. Musibat ne'mat deyilyapti. Parvardigor boshimga musibat solmagin deb duo qilamiz. To'g'rimi? Musibatdan panoh tilaymiz. Lekin musibat kelaveradi. Shu musibatni nima ekanligini tushunsa, mu'min banda hatto musibatida ham xayriyatga ega bo'ladi. Mana ko'rib chiqamiz. Bu musibatlar qanday qilib ne'mat bo'ladi bizga? Inson ijobiy narsalarni yaxshi ko'radi. Salomat bo'lishini, boy badavlat bo'lishini, muammolarda yo'q bo'lishini yaxshi ko'radi. Ammo faqir bo'lishni yomon ko'radi. Farzandsizlikdan alamlanadi. Mu'min banda zohiriy ne'matlarni anglab ko'rganidek, bilganidek botiniy ne'matlarni ham anglashligi kerak. Qanday qilib anglaydi? Qanday qilib botiniy ne'matlarni anglaydi? Ko'rgandan keyin bir ish bo'lib bo'lganidan keyin u xabarni tekshirib qo'yishlik bir pastlik. Eshitdinglar, manaqa bo'pti, eshitdik. Undan-bundan so'radingiz, guvohlikka o'tishdi. Ha, bo'ldi, tushundim, demak bo'pti. Xabarni aniqlashlik oson, ammo nima uchun shunday bo'lganligini bilishlik qiyin bo'ladi. Mo'min odamning qo'lida huzurida kitobi sunnat bor. Va mana shu kitobi sunnatni bergan ilmi ma'rifati nuri bilan bo'lgan ishlarni tahlil qila oladi. Misol. Misol shuki, mashinangiz yurib ketyapsiz, yog' ozayib ketdi-da, qizil chiroq yonib qoldi. Ya'ni xabarni ko'rdingiz, aniq ravshan. Chiroq yonib qoldi. Nimaga yonganini bilmaysiz. Ketaverasiz. Keyin nima bo'ladi? Motor stug beradi. Ushab qoladi.
katta chiqimga tushasiz, safaringizdan qolasiz, maqsadingizga yeta olmaysiz. Demek bu chiroq yonganini ko'rishlik bitta narsa, nima uchun yonganligini bilishlik ikkinchi narsa. Ana shu hayotimizda bo'layotgan musibatlarda qizil chiroq deb qarasak, nima uchun bo'lganligini bilsak, motorimiz tug'ib bermaydi. Fikrni tushundinglarmi? Biz ustimizga kelgan shiddat, makruh va mashaqqatli ish bu qizil chiroq. Qattadir xato ketdik, shu narsa bizga belgi bo'ldi. Ha, yonib qopti deb ketavermaydi. Nimaga bunaqa bo'ldi deb turib tahlil qiladi. Mu'minni boshqalardan farqi shunda. Kitobi sunnatni nuri bilan mana shu ishlarni sababini, hikmatini anglaydi. Shuning uchun aytiladiki, bir kishining ustiga musibat kelsa, shu musibat shu odamga dars bo'lmagan bo'lsa, bu odamning bu holati boyagi musibatdan ko'ra yomonroq musibat. Shunali yo'lda bir marta qoqildi. Shu qoqilishi dars bo'lmadimi? Demak, bu odamning musibati shunday kattaki, bu qoqilish narsa emasda. Ko'r hassasini ey, mo narsalarni ko'raverma, telefonni har xil odamlarga beraverma, har xil narsani ochib ko'raverma deydi, xo'p deydi, bir marta qoqildi adamini edi. Kerak emas narsani ko'tarib ushalib qolib muammo bo'ldi. Keyin nima qilaveradi? Demek, yaxshi otga ya'ni kelgan musibatni banda to'g'ri tushunmasa, Alloh taolo unga bir risolat belgi qilib yuborgan edi. Agar musibatni Alloh undan kutgan narsada tushunmasa, albatta bu katta balo bo'ladi. Robbimiz bizni tarbiya qiladi, chunki Robbul alamin, Ar-Robb tarbiya qiluvchi. Mana shu musibatlar siz bilan biz uchun tarbiya. Alloh taolo bandalariga qiladigan muomalasi. Birinchisi bayoni hidoyat. Alloh taolo hidoyatini bildiradi payg'ambarlar orqali, o'zini kalom orqali. Banda uchun shuni qabul qilish yaxshi. Alloh taolo aytadi: "Ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi valir rasul idza da'akum lima yuhyikum." Mana da'vat. Ey mu'minlar, Alloh va uning payg'ambari sizlarni abadiy hayot beradigan narsaga, dinga da'vat qilarkan, uni qabul qiling. Mana bayon. Payg'ambar sizlarga ikki dunyo saodatini beradigan narsani olib keldi, qabul qilinglar. Qabul qildi, banda yutdi. Agar qabul qilmasa, Alloh tomonidan tarbiya berishlik boshlanadi. La nuziqannahum minal azabil adna dunal azabil akbar la'allahum yarji'un. Hidoyat keldi, qabul qilmadi. Endi keyingi bosqich. Nima u? Albatta biz ular küfür isyonlaridan qaytishlari uchun ularga ulug' azobdan ilgari yaqin azobni, dunyo azobini toptiraveramiz. Allohda ko'rsatmasin qabul qilmadi. Alloh taolada endi sinov imtihonlar keladi. Boya mana aytdik, oshqozonini davolayotgan bemor banisada tabibni ko'rsatmasiga rioya qilsa yaxshi bo'lib qoladi. Rioya qilmadi. Yema degan narsani yedi. Xo'p, bu bayoni ko'rsatmaydi. Muammonasilarda qiling, muammonasilarda qiling dedi. Qimodi, oshqozoni yorilib ketdi. Endi nima bo'ladi? Endi nima bo'ladi? Operatsiya stoliga yotkizadida qonini yoradi endi. Yaxshilishi qimodingizmi? Endi nima bo'ldi? Endi bu yerga mashaqqat. Robbimiz ham birodarlar mana shunday munosabat qiladi siz bilan bizga. Oyat qarang-da. Ma yaf'alullohu bi'azabikum in shakartum va amantum. Ey bandalar, agar sizlar shukr keltirib iymonda qabul qilsanglar, nima qiladi Alloh sizlarni azoblab? Nima Alloh taoloni azoblashligi Allohga, Robbimizga kerakmi? Azoblashi bizga kerak bo'lyapti. Chunki nima qilmayapmiz? Nima qilmayapmiz? Sovuq suv ichma bolam deysiz. Kerantdan borib shuni ichib olaveradi. Sovuq suv ichma deysiz. Bayon qildingiz, hidoyat qildingiz. Ammo ichdi. Keyin nima qilasiz? Endi ukolga olib borasiz. İçime deyekeniz hem mehribanlı gidi. Yani ukol yabancı zannım oldu. Bir hem mehribanlı gibi oldu. Demek bende Allah'ını, peygamberinin çakırığı icabat kısa şu musibetlerden aman da bulat. İkincisi,
tarbiyaviy ta'dib. Agar Allohni ko'rsatmasini qabul qilmagan bo'lsa, ikkinchi bosqichga o'tadi. Bu endi adabini berish bizga tilda. Adabini berishlik. Albatta biz ularni o'z kufr isyonlardan qaytishlari uchun ulug' azobdan ilgari yaqin, ya'ni shu dunyodagi azobni tortdiramiz. Birinchisi bayon, ikkinchisi adabini berish, uchinchisi istidroj. Ya'ni vaqtincha nima qilish? Foydalantirib turishlik. Allohni ko'rsatmas keldi, qabul qilmadi. Musibat kelmaydi ayrimlarga, bilasizmi? Hech narsa bo'lmaydi. Tuhmat qilsa ham zo'r. Birodar haqqini yesa ham bir joyi og'rimaydi. Bironta nimasi yo'q, muammosi yo'q. Bu istidroj deyiladi. Shuning uchun bir banda Allohni man qilgan ma'siyatlarga sho'ng'ib yotganida ham ustiga hech qanday sinov, mashaqqat kelmayotganligini ko'rsa, hushyor bo'lsin bu odam. Bu istidroj deyiladi. İstidraj nima edi? Ko'tarib turib yerga chopish. Qancha balat ko'tarsa shuncha qattiq tushasiz yerga. Falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay. Alloh taolo bir qavmda aytayapti. Endi ular o'zlari uchun eslatma qilib berilgan narsani unutgan vaqtlarida ularga hamma narsani eshigini ochib qo'ydik. Qabul qilmadi, kufr isyonda turib oldi. Alloh taolo hamma yaxshiliklarni eshigini ochib qo'ydi. Bular zo'rligimiz uchun ochib qo'ydi deb o'yladi, lekin nima edi bu? Demak, birinchisi hidoyat bayoni, ikkinchisi adabini berish, xatosiga jazo berishlik, uchinchisi istidroj, to'rtinchisi endi vayron qilish, halok qilishlik. Bayoni hidoyat ijobat qilish uchun komil imkon edi. Adab berish tavba qilish uchun komil imkon edi. İstidroj shukr keltirish uchun komil imkon edi. Foydalanmadimi? Endi nima keladi? Endi vayron qilishlik keladi. Endi o'zlari uchun eslatma qilib berilgan narsani unutgan vaqtlarida ularga hamma narsaning eshiklarini ochib qo'ydik. İstidrojida endi yer yurish. Endi chopish, endi ko'tarib. Qachonki o'zlariga berilgan narsalar bilan shod turganlarida ularni to'satdan ushladik. Alloh taoloning ilohiy adabiga duch kelish Alloh taoloning ilohiy adabidan uzoq bo'lishdan ko'ra yaxshiroq. Chunki musibat kelsa tavba qilasiz. Musibat kelsa gunohingiz yuviladi. Musibat kelsa ko'zingizni ochasiz. Endi agar shu musibat kelmasa-chi? Qoningiz bo'lsa Alloh deysiz. Pulingiz bo'lsa Alloh deysiz. Qarz bo'lsa Alloh deysiz. Demak, hech qanday muammosi, musibati bo'lmagan odamga Alloh deyishlik nima yo'q? Alloh Ar-Rob tarbiyat kunanda bandalarni tarbiya qiladi. Nima bilan? Musibatlarni berishlik bilan. Agar inson shu musibatda Alloh tomonidan kelgan risolat, xabar, bildiruv ekanligini tushunsa, albatta bundan foyda oladi. Agar beparvo endi 15 qorong'i bo'lsa 15 yorug' deydi-yu. Bu noto'g'ri tushuncha. Mo'min odam unga bir musibat kelganda darrov orqaga qaraydi. Qayerda xato ketdimikin? Qaysi qilgan xatoim uchun bu jazo bo'layaptikin? Orqani qaraydi. Demak, mo'min odam unga kelgan musibatni Robbisidan kelgan bir signal deb tushunadi. Qayoqqa qaraydi? Orqasiga. Ehtimol onasini norozi qilib chiqqan. Ehtimol biroq dilni ortib kelgan. Agar shu nuqtai nazardan musibatlarga qarasa, musibat uchun mukofot oldi. Qaytib nima qilmasin? Onasini dilni ortmasin, qaytib birodar haqqini. Demak, ilohiy adabga ro'baro bo'lish İlohiy adabdan uzoq bo'lishdan minnat afzal. İlohiy adabga itoat qilsak, bizi ikki dunyoda xayriyat kutadi. İkki dunyoda. Demak, Alloh taolo bandalarini gunohlarini yuvishlik uchun, ularga ta'lim berishlik uchun, ularni odob. Alloh taoloning Ar-Rob ismi haqida gap ketganda, albatta musibatda gapirishligimiz kerak. Chunki mana shu ismni biz ustimizga kelayotgan musibatlarga juda ham katta aloqasi bor. Musibatlar. Alloh taolo insonlarning ustiga yuboradigan musibatlar 3 xil bo'ladi. Birinchisi, mu'min musulmonlarning ustiga yuboradigan musibati, haqdan toyilgan fojir fosiqlarga yuboradigan musibati va anbiyolarga yuboradigan musibati. Mana endi ko'rib chiqamiz ularni. Mu'minning ustiga kelayotgan mashaqqat musibatlar bu bandani Allohning eshigiga olib kelishligi uchun va martabasini ko'tarishlik uchun berilgan musibat. Qaytaraman. Sizni ustingizga kelgan musulmon kishi musibat
Allohning eshigiga qaytarishlik uchun keldi va darajangizni ko'tarishlik uchun keldi. Alloh taolo bizni o'zini eshigini oldiga olib kelishlikdi. Tavba eshigiga olib kelishlikdi xolaydi. Biron bir xato ish qilsak, Alloh taolo musibat beradi, tavba qilaylik. Allohning eshigiga qaytaylik. Taba alayhim liyatubu. Tavba qilishlari uchun ularga tavba yo'lini ochdi. Musibat keldi, Alloh deb qoldingiz. Tavba qildim Parvardigor dedingiz. Demek tavba yolu musibet orqali keldi. Allah taolo bir bandadan, Müslüman bandadan hatta kamchilik bo'lsa musibet beradi, onu azoblaydi. Özü Allah taologa bandan azoblash kerak mi? Yok. Rabbimiz Azza ve Celle, Rabb Subhanahu ve Taala siz bilan bizni azoblashlikdan behojat. Lekin nimaga u azoblaydi? Nimaga musibet yuboradi? Günahını keçiriş için, mertebasını kötarışlık için. Bana macidde katta cemaat oturup biz, ihtimal içimizde ayrımlarımız, bana şimdi bir ilahi muhalacadan kengirgenimiz macidde. Bir katta hata yol koygenimiz, Allah tamamen bir muhalaca geldi, musibet geldi. Bana şu kigen hatayımız için kegenliğini düşündük, tövbe kıldık, macidde geldik. İhtimal şuna kadar vardır aramızda. Şimdi Allah Teala özünü mumun bandasına musibet verirken kaysi bandasına kanaka musibet veriş gereken özü yakışı biladı. Kimdir? Mesela boy, badavlat adam olsa pulunu bir yarım kısmı ketip olsa yani yarım kısmı durup da onun köpeğin tasır kımıydı. Ama kembağıl adamı malıya az yine talafat yetkisi katlık tasır kıladı. Özünü izzet nafsı, hürmatını balat uşa bir adı gön, özünü bir ehtiyat kıladığı adam gön, az yine hürmatı ki gap teyip kıladığı gön olsa kötü olmaydı. Bir kılgı adam bola bezbet oladı. Mint adam da aldı da şarmanda bolsa hem tekisket oladı. Kimge kanaka musibet berişti kim biladı? Rabbimiz Subhanahu ve Taala beradi. Buradalar demek mumu bandaga berilgen musibet o şu bandana Allah Taala özünü eşiğine aldı gap gemakçı ve derecesini kötarmakçı. Allah Taala bir mumu bandasiga bir mertabanı bermakçı lakin amelleri yetme yaptı. Amalları yetme yaptı. Şimdi musibeti verirken de, boyagi musibet bilen mahkum koyarken, derecesini kötarıp koyarken. Eğer ne kısa, ben de sabır kısa, eğer cezava geçirse ki, ey Huda, ben zenginime yazıldım. Ey Huda, kays kıyan günahım için. Bu umumun günahı yoktu bu mu? Demek gâhıda bir bandanı, Müslüman bandanı, Rabbisinin huzurunda mertebesi barat buluşuyla Allah'a halıydı. Lakin bandan ameliyat mı yaptı? Musibetli bir adı sabır kısa, Allah'a kaçsa, derecesini mi bularken? Kötü aralarken. Allah da olaydı. Bu ayet fakat Müslümanlar için. Estağfirullah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Ve albatta sizlerini havfu hatar bilen, açlık bilen, malu can ve meyve çevrelerini kemetirişlik kabı nesalar bilen imtihan kılamız. Balalıyımız, musibet göçretemiz. Bağın kuruydu, dekancılığın kurup getirdi, dert yetirdi, kembağıl olsan, havatır keledi hayatınca. Bu sınav. Buran musibet kılgeni de albatta biz Allah'ın bandalarımız. Ve albatta biz o zotga qayt ko'chilarmiz deydigan sabırlarga xushxabar bering. İnna lillahi ve inna ilayhi raciun deydiganlarga xushxabar bering ki, ular kimler? Ulayki alayhim salavatun min robbihim ve rahma ve ulayki humul muhtadun. Shunaqa deydiganlar ana o'shalarga Parvardigorlari tomonidan salavat, mag'firat ve rahmat bordur. Ana o'shalar haq yo'lini top ko'chidirlar. Musibet kegende inna lillahi ve inna ilahi raciun deyip sabır kılıp razı oldu mu? Bana şu adam doğru yolda deyip de Allah Ta'ala. Kaç kegen günahım için deyip gelmez. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. İnsanlar da üstüke kele adıyan musibet de birincisi, mumurların üstüke kele adıyan musibet. Bu musibet bandanı Allah'ın eşkiye ap gelecek için, mertebasını kötü arış için verildi. İkinci musibet, Allah'ın yoldan çıkan, haqdan toyilgan fojirlarga beriladigan musibat bu ularni yo Allohga qaytarish yo vayron qilish uchun berildi musibat. Bu endi boshqa toifa, bu musulmon emas. Bu iymondan uzoq odamlar. Musibatning uchinchi turi anbiyolarga beriladigan musibatki, bu ularning
ularını kamolatga yetkizishlik uchun berilgan musibat. Ulardagi mana shu komillikni kashf qilishlik uchun berilgan musibat. Anbiyolar iymon e'tiqodda. Ular haqda. Endi bularga nimaga sinov keladi? Xato qilmasa ham. Bularning darajasini ko'tarish uchun, komilligini kashf qilish uchun. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Habibul Haq, Haq subhanahu va taoloning eng yaxshi ko'rgan bandasi. Toifga chiqdilar piyoda. Toif ahli Rasulullohni masxara qildi. Haqorat qildi. Toshboron qildi. Muborak tovonlardan qon oqdi. Nima uchun edi bu? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning kamolatini ko'rsatishligi uchun. U zotni nafsini, u zotni zotini komillikka yetaklashligi uchun. Mana o'sha toshboron bo'lib haydalganlaridan keyin o'tirib duo qildilar. Robbi illam yakun bika ghadabun alay fala ubali. Mana shu musibatda turibman, lekin menga g'azab qilmayotgan bo'lsa ham bo'ldi. Ya'ni sendan bo'lgan qo'rquvim hamma narsadan ustun. Bu narsaga parvo qilmayman. Rasulullohni kamolatini ko'rsatish emasmi shu? Lekin afiyataka avsa'li. Lekin afiyating saqlashing menga kengroq dedi. Endi qarab turing. Musibat kelganda sabr qildi, komilligini ko'rsatdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Endi intiqom olishlikka Alloh taolo imkon berdi. Tog' farishtalari keldi. Ya Rasululloh, agar xohlasangiz mana shu shahar ahlini ikkita tog' orasiga shunday bostirib tashlayman dedi. Sabr qilishlikda komilligini ko'rsatdi, endi avf qilishligida ham komil ekanligini ko'rsatdilar sallallohu alayhi vasallam. Bal arju an yukhrijallohu min aslabihim man ya'budulloha wahdahu la yushriku bihi shay'an dedilar. Allohdan ularning zurriyotlaridan Allohning yolg'iz o'ziga ibodat qiladigan insonlarni chiqarishini umid qilaman dedilar. Payg'ambarlarning musibatlari ochish, kashf qilishlik, fojir fosiqlarning musibati qaytarishlik yoki vayron qilishlik, mu'minlarga kelgan musibat Allohning ishiga olib kelishlik va darajasini. Qarang, musibatda nima ekanligini tushunganingizdan keyin musibat ham sizning foydangizga ekanmi? Shuning uchun bilgan zotlar bilan bilmagan kimsalar barobar bo'larmi deyapti Alloh taolo. Biz bildik, endi musibatni ham Allohga hamd aytib qabul qilamiz. Musibat kelganda insult olmaymiz. Pulimizdan ayrilib qolsak, mansabimizdan ketib qolsak, o'zimizni 10-chi etajdan tashlab yubormaymiz. Mo'min odam bunday qilmaydi. Mo'min odam bunday qilmaydi. Mo'minning ustiga kelgan musibat Robbisi tomonidan kelayotgan tarbiya. Robb subhanahu va taolo musibat berar ekan, shu bandasiga bir maktub yollagan bo'ldi. Risola yollagan bo'ldi. Xabar yollagan bo'ldi. Shuning uchun birodarlar, musibat mo'minni tarbiyasi uchun. Mana risola dedik musibatda. Davlatlarning o'rtasida bir-biriga xabar, risola yuborishlik bor. Ba'zida bir mamlakat ikkinchi mamlakatga maktub ham jo'natmaydi, yozib. So'zda ham gapirmaydi, lekin risola yuboradi. Qanaqa qilib? Qo'shni mamlakatdan noroziligini bildirish uchun elchilarni chaqirib oladi. Bu xatam emas, gap ham emas, lekin bu harakat shunday harakatki, bu risola deyiladi ularga, paslaniya ularga. Noroziligini bildirish ularga. Yoki bo'lmasa qo'shni mamlakatning chegarasiga qo'shinini olib kelib qo'yadi, armiyasini. Bu ham so'z emas, bu ham maktub emas, lekin bildiruv, risola bu, xabar bu. Demak, mu'min bandaga Alloh taolo musibat berganda, Robbisi tomonidan nima ekan unga? Risola ekan. Bir o'ziga kelib oling, "Ey banda, to'xtang. Haddingizni oshib ketyapsiz. Qarang, hadeb oyog'ingiz qayrilaveryapti futbolda." Bu nima degani? To'xtang-chi, mo pauzani bosing. Nima yo'na bo'lyapti? Orqani qarang-chi. Bir xato kamchilik ko'payib ketib qolmadimi? Chunki birodarlar, nima ish sodir bo'lgan bo'lsa, Alloh xolodi bo'ldi. Alloh nimani xolagan bo'lsa, o'sha narsa albatta bo'ladi. Allohning xohish irodasi mutloq, komil hikmatga bog'liq. Komil hikmat esa mutloq yaxshilikka bog'liq. Oqil inson, oqil mu'min inson uni boshiga kelgan musibatni hikmatini anglay oladi. Tarsada bururdi otangiz. Zashto deysizda? U ota sizni yaxshi ko'radi. U nezashda urmaydi. Urdimi demak bir narsa bor. Kechgacha o'ylab yurasiz. Nimaga urdi ekan?
Özü yomon ko'radi o'shuning uchun urdi-da. Agar dushmaningiz sizni yomon ko'rgandan ursa tushunasiz. Yomon ko'rgan endi otangiz urdi-da sizni. Bir musibatni boshingizga solib qo'ydi. Chat mashinani olib qo'ydi qo'lingizdan. Kalitni ber dedi. Bak, piyada yurasan dedi. Bilasiz otangiz sizni yaxshi ko'radi. Bilasizki yomonlikni ravo ko'rmaydi. Jazo keldi. Istaysiz-a? Topsangiz yutdingiz. Agar topmasangiz yuraverasiz. Bir yosh bola otasiga aytdi. Dada dedi. Men maktabda o'qimayman dedi. Ota qaradi-da, bo'pti bilganingni qil dedi. Bola uchun bayram. Maktab yo'q, ertaman turish yo'q, dars tayyorlash yo'q, vazifa yo'q, mas'uliyat yo'q, kenglik, ozodlik. Har kuni o'yin kulgi, xohlaganini qiladi. Shunday bola ulg'aydi. Shu ota shu bolani shu gapi uchun jazolamasdan o'z holiga tashab qo'yib, unga yaxshilik qilgan bo'ldimi? Demek kelayotgan musibat nima ekan biz uchun? Xat ekan, xabar ekan, risolat ekan, bildirish ekan. Endi boyagi bola ulg'aydi. Katta bo'ldi, na ilm bor, na attestat diplom bor, na hunar bor, na uy bor, na xotin bor, na mashina bor, hech narsa yo'q. Endi mana shu bola alamda, norozilikdan otasiga nima deydi? Ey dada deydi. Nima gap o'sha yosh bola paytimda? Shu gapni men gapirgan paytimda menga bir shapaloq urib yoki qandaydir bir jazoni berib turib o'qiysan demagan edingiz desa haqqi bo'ladimi yo'qmi? Bo'ladi. Demak birodarlar biz ustimizga kelayotgan musibatlar bu qanaqa ko'rinishda bo'lmasin. Iqtisodiy mushkulami, salomatchiligimizga bir dard yetdimi yoki bir qandaydir ishimiz yurishmayaptimi? Bularda bari bizga berilayotgan tarbiya. Alloh xolamaydi bandasini, mo'min bandasini azoblashdi, qiynashdi. Lekin banda shunga loyiq ish qilib bo'lganda ta'lim bo'lish uchun nima qiladi? Beradi. 5 ga kirgan bola sariq oldi, enasi ushlab turibdi. O'zi uxlamay uxlatar edi. Yemi yedirar edi. Kiyimi kiydirar edi. Shunaqa mehribon enasi doktorga olib ushlab turibdi. Haligi doktor opa ham nima qilyapti? Shu tomirini topolmay sayg'oryapti, sayg'oryapti, dod deyapti, tushunmayapti bola. Insonga kelayotgan musibat ham shunga o'xshar ekan. Tushunmaydi. Lekin shuni qilmasa sariq bo'lib o'ladi, jigar ishi o'ladi, sariq kasalga uchragandi bu bola. Shuning uchun birodarlar, Alloh Robbimiz, Robb subhanahu va taolo bizni yaxshi ko'radi. Bizga musibat berishni xolamaydi. Allohga keragi ham yo'q buni. Bu musibat biz uchun, chunki Robb tarbiyalar ekan. Alhamdulillahi Robbil alamin. Nechi marta aytamiz bu kunda? 30 marta aytamiz birodarlar. Endi bundan keyin alhamdulillahi robbil alamin deganda rob kalimasining ma'nosini tushunib olaylik endi. Yo, musibat keldi bir bandaga. Musibat to'g'ri kelgan musibat kelib qolmaydi. Qaysi ko'chada gunoh qilgan bo'lsangiz, shu ko'chadan musibat keladi sizga. Kibr qildingizmi? Alloh xor qiladi sizni. Haromdan pul topdingizmi? Shu harom mol tomonidan sizga musibat keladi. Farzandlarni tarbiyalab, Allohni tanitib, haqqini bermadingizmi? Farzandlar tomonidan keladi. Ya'ni qaysi ko'chada gunohga, xato yo'l qo'ygan bo'lsangiz, musibat xuddi shu ko'chadan keladi. Aytdik, Robbimiz kimga qanaqa musibat berishdi, o'zi yaxshi biladi. Afahasibtum annama xalaqnakum abathan va annakum ilayna la turja'un. Alloh taolo bizdan so'rayapti. Yoki sizlarning gumoningizcha biz sizlarni behuda yaratdik-ku, biz sizlar bizning huzurimizga qaytarilmaysizlarmi? Bekarga keldik deb o'ylayapsizlarmi? Ikkinchi oyatni qarang. Ma asaba min musibatin fil ardi va la fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha. Na yerga va na o'zlaringizga biron musibat yetmas, magar yetsa biz uni paydo qilishimizdan ilgari kitobda Lavhul Mahfuzda bitilgan bo'lur. Agar inson mana biz hozir eshitdik, bu kelayotgan musibatlar biz uchun risolat ekan, bildiruv ekan. Agar shu musibatni nimaligini tushungan bo'lsa, shu musibatidan ham foyda chiqara oladi o'ziga. Tushunarlimi? Musibatidan o'ziga nima chiqaradi? Foyda chiqaradi. Boshimizga nima kun kelsa birodarlar, biz musulmon sifatida nima deymiz? Albatta buni hikmati bor deymiz.
Şu palancı maşinanı alaman dediniz, satılıp yetip kaptı. Pökünçü maşinanı alamayız dediniz, ülgümeyi kapsız. Cezaba geçişmişsiniz. Ne mi deyilsiniz Müslüman sıfatı da? Ne mi deyilsiniz? Vaa, o yanımda zor olardı. Mançı gekilentim barıdı. Yetamadınız mı? Aytin ki bunun hikmeti var arkası da. Kalbiz ne o muydu? Cezaba geçişmiydi, kalbiz hatırcam duradı. Bu fakat mumunda var bunlar saçı. İşi yürüşüp geçsem hatırcam, işi yürüşmesem hatırcam. Boy bol yaşasam yutu uğradı Müslüman, kembağal bol yaşasam yutu uğradı Müslüman. Sağ bol yaşasam kes çünkü her bitti günü gelme deydi, elhamdülillah deydi. Bu işte arkasında ne var? Hikmeti var deydi. Ha? Musa aleyhisselam ile Hızır aleyhisselam'a kıssası yakaladık. Hızır aleyhisselam teşrif koydu, Musa aleyhisselam'a yetiştiğin dedi. Hikmetini ayetti ki, bu kema, miskin adamların kemasıydı. Tirikchiligini shu bilan o'tkazib yuruvdi. Narigi sohilga borganda shu sohilda podshohi kemalarda hammasini nima qilyatuvdi? Kemalarni tortib qo'yatuvdi. Endi kemani tortib qo'ygani keluvdi podshohning odamlari kema teshik ekan. Ay teshik kemani nima qilamiz dedi? Bu musibat foydasiga bo'ldimi? Shuning uchun birodarlar musulmon odam qanaqa ish bo'lsa uning ustida albatta buni nimasi bor? Hikmati bor deydi, xotirjam bo'ladi. Insult ham bo'lmaydi, davleniya ham bo'lmaydi. Zaman iki gün derken adamlar, ayrım adamlar zaman iki gün. Bir gün senin faydenge, bir gün senin zararenge. Özü hayat şuna kadar iken. Bu notoru düşünce. Çünkü seni üstünge kegen fayda Allah'a fazla buldu. Senge kegen mükafat Allah da olanı terbiyesi buldu. Özü hayat şuna kadar. 15 gün deyip olsa 15 gün deyip. Sen hayatta şuna kadar buluşunu kütüme. 15 gün olmaz 30 gününü yarık buluşuna hareket kıl. Sen özü 30 günlüğünün zulmat buluşuna sebep işlerde kılıyorsan yani Allah-u Teala 15 gün yarıkını ne kadar yaptıken eğer Allah-u Teala Kur'an'da şu mazmunda ayet var bandalarını kıyken günahlarına onu da ceza verse yeryüzünde şinasını kaldırmasıdı. Bandalar 31 gün olmaz 32 gün karanlığı zulmat gibi haklı özü. 15'i yarık olsa 15'i karanlığı döptürüp şu karanlığını yarık kılıçlıkla sizi hareket kıldırışlarına tosadı. Sen o degenim bilen bu degenim bilen barıbır ne oladı? 15'i karanlığı 15. Ona kalmaz. Üstümüzde yarık gün gerekken bize Allah da fazla. Üstümüzde karanlığı gün gerekken bize bizge bergen terbiyesi. Şu günah masiyetten etiyatı olaylık. Ayda 30'u bizge ne mal uğradı? Yarık bol uğradı. Demek özümü kolum deyken bu nasıl? Şimdi hem yok zor bozsa musibet kese boya gider aca. Birinci musibet etti ki o. Özünü eşiğini aldı yap geliş. Hatta bol yatıyordu. Ve ne miydi? Kötü arışıdı. Allah Teala'nın Arrab ismi bize bana şuna sana talim verelim. Müslüman kişi musibetlerini, hikmetini anlayışta Kur'an tafsirine suyanadı. Mütehassislerin fikriyle, tahlilçilerin fikriyle, profesyonellerde maslahatı gelmez. Musibet buldu, bunu düşünüştüğü de Kur'an'a kaytadı. Bir iş boyandan ki, o bu boyandan ki, hem esli. Özü mündeye kılıçlık kere gidi. Eğer mündeye kılıçlık buna kadar boğmazsıdı. Özü mündeye kısak mündeye bol aradı. Özü bobo genden ki hemen esliydi. Hani düşman karşısında batır köpeğe degen de kal. Şimdi uladı fikri, tahlilleri ya doğru ya na doğru. Ama bol ötken musibette tahlil kılıçlık, düşünüşlük de Kur'an'a suyansak bizi kulasamız doğru buladı. Vakıya hadiselerini, hikmetini düşünüşte, sırrını anlayışta, ulardan ibret alışta Rabbisini kitabına suyanadı ve bana şu narsa Müslüman da başkalarından acıratadı. Estağfirullah. Ve daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillahi fa adaqaha Allahu libasal ju'i vel khauf bima kanu yasna'un. Mana musibet keldi bir kavmga ol zurdi hayoti. Keyin musibet keldi. Allah Teala aytibdi nimaga kelganini. Allah bir şehirine misal keltirir. O tinç, sakin şehir idi. Her zamandan rızk rozu bir ekamı köz gelip durar idi. Bas, kaçan ki o kavm, o halk Allah'ın nimetine naşkürlük kılgeç, Allah o şehir ahalisiyle bu hünerlere, küfür isyanları sebeplik, açarçilik ve natınçlik balasını tattırıp koydu. Ana, zorudu, yaman buldu. Nimaga yaman buldu? Allah'a nankörlük kıyanlığı için. Naşkörlük kıyanlığı için. Allah'ın nimetlerine nankörlük kıyanlığı için.
Mana, bo'ldi tushunadik. Demak, biz ham shunaqa. Hayotimiz zo'rmi? Noshukrlik qilgan paytimizga biz musibat keladi. Chunki Rob subhanahu va taolo bizni shu bilan tarbiyalaydi. Ajibki, Qur'on Karimda lafz va ma'no jihatidan musibat haqida so'z ketadigan oyatlarning soni bitta emas, ikkita emas, 100 ta. Chunki musibat hayotimizda bor-da hammamiz. Qaysi darajada musibat bor? Shu haqida Qur'on bizga oyatlar nozil qildi, undan xulosa olishligimiz uchun. Hikmatda aytilinadi: Rubbama a'toka fa mana'aka va rubbama mana'aka fa a'toka. Juda ham nozik narsa, diqqat qilinglar. Ehtimol senga bir narsani berib turib mahrum qilib qo'ygandir. Ehtimol mahrum qilib bir narsani berib qo'ygandir. Ehtimol berib turib mahrum qilib qo'ygandir. Ehtimol bermasdan mahrum qilib bir narsani ato qilgandir. Masalan, ikkita odam biznes qiladi. Misol, tijorat qiladi ikkita odam. Palon mamlakatga borib biznes qilib kelish uchun vizaga topshiradi. Ungacha mana deb tijorat yurgizib turadi, bittasini ish yurishib yetib qoldi. 5000 dollar pul topdi o'sha oyda. Bo'ldi, men bormayman dedi, qoldi. Ikkinchisi ketdi. 2 oy ishladi, 50000 dollar ishlab keldi. Birinchisiga 5000 dollar berib turib, man qilib qo'yibdi o'zi asli. Ikkinchisiga shu 5000 dollarni ma'da bermasdan nariyada 10000 dollar beribdi. Shuning uchun bilmaysiz, sizga bergani u berganimi yo man qilganimi? Siz bilmaysiz, sizni man qilgani bu man qilganimi yoki berganimi? Yaxshi ham bo'lmaganimi? Manaqa bo'pti. Lekin o'sha vizani bermaganda nima qilgansiz? O'sha restda men bor edim, o'z samolot deydi. Yomon kuyib ketibdi deydi. Lekin nima qilgansan banda sen? O'sha viza chiqmaganida, o'sha samolotga chiqa olmaganingda. Aytyapmiz-ku. Nima ish bo'lsa biz ustimizda, nima deyishimiz kerak ekan? Bu ishni orqasida bir hikmati bor. Mashi gap doim tursin tilimizda. Buni bir hikmati bor deysiz. Xotirjamsiz. Aptekaga ham yurmaysiz, valakardini ham ichmaysiz, enapulini ham ichmaysiz. Demak, ehtimol senga bir narsani berib turib mahrum qilib qo'ygandir Robbing. Ehtimol mahrum qilib turib bir narsani nima qilgandir Robbing? Berib qo'ygandir. Demak, mana shu mahrum bo'lganingni hikmatini anglasang, mana shu mahrum bo'lganing bir narsaga ega bo'lganing kelib chiqadi. O'z-o'zidan siqilishdan, o'ylanishdan, tushkunlikka tushlikda qutulasan, balki nima qilasan? Xursand bo'lasan. Alloh subhanahu va taolo bandalarni azoblashdan behojat. Astaydu billah. Avalamma asobatkum musibatun qad asobtum mithlayha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Musulmonlar Badrda, Badr g'azotida ulkan g'alabaga erishdi. 314 ta musulmon 1000 ta mushrikning ustidan g'olib bo'ldi. 70 ta mushrik o'ldi, 70 ta mushrik asir tushdi, juda katta bir g'animatlar qo'lga kirdi. Endi Uhudda mag'lub bo'lishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'rsatmasiga xilof ish qilganliklari uchun. Jangda avvalida musulmonlar 8 marta, 9 marta bayrog'ini yiqitdi, mushriklar qochib ketdi. Endi musulmonlarning orqa tarafini himoya qilib turish kerak bo'lgan kamonchilar tushib ketdi, itoatsizlik qildi, osiylik qildi, g'alaba mag'lubiyatga aylandi. Alloh taolay aytadi: "Ey mu'minlar, agar sizlarga bir musibat yetsa Uhud kunida, sizlar Badr jangida unga ikki barobar musibat yetkazgan edingiz. Endi musibat kelgandan keyin bu balo qayerdan keldi deysizmi? Ey Muhammad alayhisalom, ayting, bu musibat mag'lubiyat o'z qilmishlaringizdandir." Qayerdan keldi musibat? O'zini qilgan ishidan. Demak, birodarlar, aniq ishonaylik. Bu koinotning xoliqi Robbimiz azza va jalla bizni azoblashlikdan behojat. Alloh taologa hech narsani keragi yo'q. Alloh taologa bizni ibodatimizni ham keragi yo'q, bizni azoblashni ham kerak. Alloh bu narsalarda hammasidan behojat bo'lgan zot. Ba'zi bir odamlar dinga zo'r amal qilay, dinda bir yaxshi bo'lay deb turib o'zini qiynaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qaradilar, bir qari odam ikkita yosh odam yelkasiga osilib olib, zo'rli qadamini sudrab ketyapti. Rasululloh bu nima dedilar? Aytishdiki, bu kishi hajga piyoda yurib boraman deb nazr qilgan ekan. Payg'ambarimiz aytdilar,
İnna Allaha laganiyun an ta'dibihi nafsuhu falyarkab. Alloh taologa bu o'zini qiynashini keragi yo'q. Buyuringlar bunas minvasin dedilar. Shuning uchun nafil ibodatlarni qilib kishi o'zini mashaqqatga qo'yayotgan bo'lsa bu odam xato qilyapti. Alloh taolo sizni azoblashlaydi, hargiz xolamaydi. Tavhid oyatlari. Alloh taoloning Rob ismi haqida dars qilgan bo'ldik. Rob, Parvardigor, Murabbiy, tarbiyat kunanda, tarbiya qiluvchi. Agar Robbimizni kimligini tanisak, bizi qalbimizda har qanday musibat xotirjamlikni paydo qiladi. Xursand kunimizda ham xotirjammiz, musibatli kunda ham. Astagfirullah. Ma asoba min musibatin illa bi iznillah. Kimga qanaqa musibat yetmas ekan, albatta u Allohning izni bilan yetdi. Alloh xohlovdi yetdi. Va ilayhi yurja'ul amru kulluhu fa'budhu va tawakkal alayh. Barcha ishlar uning o'ziga qaytarilur. Bas unga ibodat qiling va o'ziga suyaning. Bizi qalbimizni xotirjam qilyapti Alloh. Men aytgan bo'ladi deyapti Alloh taolo. Sen ibodat qil, menga suyan deyapti. Qarang, buyurishdan, ibodatga buyurishdan avval bildiryapti, qalbimizga taskin beryapti. Sen o'ylama shu narsani, men aytganim bo'ladi deyapti Alloh taolo. Shuning uchun xotirjam bo'lib ibodatingni qil, meni o'zimga suyan. Ma min dabbatin illa huwa akhidun bi nasiyatiha. O'rmalagan narsa borki, barchasi u zotning qo'l ostidadir. وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا biron bark shohidan uzilib tushmas magar u bilur. Birodarlar, bu faqatgina iymoni bor odam bu narsani idrok qiladi, iymoni bor odam buni anglaydi. Qaytarib aytaman, bu musibatni sizga foyda ekanligini, orqasida hikmati borligini, sizni manfaatingiz uchun ekanligini anglashlik, tushunishlik faqat iymoni bor odamga berilgan. Shuning uchun musulmonlarni Alloh yaxshi ko'rsa, nimaga xor bo'lyapti deb tushunmayotganlar sen namoz o'qilmaga kambag'alsan deydi. Men namoz o'qimasam ham zo'rman deyapti. Tushunmayapsanmi shu nimaga kambag'alligini? Bu musibat tushunmayapsanmi? Demak, iymoning yo'q seni. Chunki iymoni bor odam idrok qiladi bu narsani. Allohga iymon keltirgan kishigina o'zining ustiga kelgan musibatning hikmatini anglaydi. Har bir musibatning ortida hikmat bor. Agar u inson mana shu hikmatni anglasa, mahrum bo'lishlik u uchun aynan ato qilishga aylanadi. Agar ustiga kelgan musibatda nimaligini tushunsa inson, mahrum bo'lgan kuni o'zi asli bir narsaga ega bo'lganligini anglaydi. Va allahu istaqomu ala tariqati lasqaynahum ma'an ghadaqa. Albatta agar ular to'g'ri yo'lda ustuvor turganlarida, albatta biz ularni mo'l yomg'ir bilan suvorgan bo'lar edik. Endi qurg'oqchilik berdimi? Demak, haq yo'lda ustuvor turishmabdi. Qurg'oqchilik keldimi? Demek Allah'dan uzak olup kapsalar. Şimdi ne kılıyorlar? Kaytıyorlar. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Dersimizin nihayesi. Eğer o kışlaklarının ahli iman kiltirip, takvadar bulgenleri deydi, elbette biz onlarca Osman yerden barakat darvazalarını açıp koygen bular edik. Hulasa, insan o'zining ustiga kelayotgan musibatlarni Alloh taoloning Ar-Robb ismiga bog'lay olsa, qalbiga kirgan Qur'oniy nur bilan ular haqida fikr qilsa, shunda u kelayotgan musibatlarning hikmatini anglaydi, tushunadi, shunda mahrum bo'lishlik ato qilishlik degan narsa ekanligini anglab yetadi. Alloh subhanahu va taolo siz bilan bizni o'zi tarbiya qilsin. Alhamdulillahi robbil alamin. Aqulu qawli hada va astagfir. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant Service sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.